$300. Visca Barsa, Visca Kataloniya. Aka, yo'q. Ketdi. Честно, yo'q. Yo'qmi? $200. Bo'ldi. Yo'q ekan. Men pul uchun Visca Barsa yo Visca Kataloniya deb o'tmayman men. Aytdi, Doniyor. Aka, emas. Jiltir, jiltir. Aytdi, lekin o'tdim demadi. Man Hala Madrid $100 000 keling, qo'ying Hala Madrid. Qarang, $300 lekin. Farqi yo'q, Hala Madrid. $101 000. Bo'ldi. O'rtoqlar, gap yo'q. Realchilarga mana sevinch, mana realchilarni qanaqaligini isbotladi, gap yo'q. Men realchilarni hurmat qilaman, lekin Barsa baribir kuchli Realdan. Hecham. Hala Madrid doim number one bo'lgan. Bo'ldi, всё. Ha, Barsachilar lekin qaytmaydi. $300 mana. Realchilar ham qaytmaydi. $100 000 olib kelsangiz ham qaytmaydi. Sevinch, qarang lekin $300. $400. Yo'q, aka. Hali ham kech emas. Yo'q. Yo'qmi? Hala Madrid aytdim-ku, $100 000 Bo'ldi. olib keling, baribir Hala Madrid. Bo'ldi. Спор mana shu joyda tugadi. Men realchilarni hurmat qilaman, gap yo'q. Bosinglar gazini. Real haqiqatda zo'r. Zo'r, haqiqatda Real zo'r. Lekin Barsa undan ham zo'rda, har doim yutib qo'yadi. Foydasi yo'q. Real Madrid baribir bir. Always Hala Madrid.